Endi e'tiboringizni investitsiya mavzusiga qaratamiz. 2022 yilda O'zbekiston iqtisodiyotiga investitsiya kiritgan mamlakatlar soni 50 dan ortdi. Xorijiy investitsiyalar ishtirokidagi korxonalar soni yil sayin ortib bormoqda. 2017 yilda 5,5 ming tani tashkil etgan bo'lsa, 2022 yilga kelib ularning soni 15,800 taga yetdi. Buning 6,400 tasi qo'shma korxona, 9,300 tasi to'liq xorijiy korxona hisoblanadi. Davlat investitsiya dasturi bo'yicha 2023 yilda Toshkent shahrida qiymati 2,9 milliard dollar bo'lgan 553 ta loyihani ishga tushirish va 23,782 ta yangi ish o'rinlarini yaratish rejalashtirilgan. Texnopark avvallari tashlandiq bo'lib yotgan bu hudud bugun poytaxtning yirik ishlab chiqaruvchisiga aylandi. Unda yangi loyihalar hayotga tatbiq etilib, minglab ish o'rinlari ham yaratilmoqda. Yangi O'zbekistonning sanoat salohiyatiga mos bo'lgan texnopark hududida bugun 20 ga yaqin ishlab chiqarish korxonalari faoliyat olib bormoqda. Xususan Italiya texnologiyasi asosida qurilgan quyosh kollektorli suv isitish qurilmalariga mo'ljallangan korxona shular jumlasidan. Korxonaning yillik quvvati 100 ming dona quyosh kollektorli suv isitish qurilmalari ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Texnoparkda biz 3 ta yo'nalishda faoliyat olib boramiz. Birinchi yo'nalishimiz bu maishiy texnika ishlab chiqarishimiz, ikkinchi yo'nalish bu sanoat texnikalari va uchinchi yo'nalishda biz qurilish mahsulotlarini ishlab chiqaramiz. Ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarimizni 35-40% chet elga eksport qilmoqda. Bozorlarimiz bu O'rta Osiyo, mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlariga hozir biz eksport qilmoqda. Eksport potensialimiz 250 million dollar, rejalashtirilgan eksport hajmimiz taxminan 110 million dollar tashkil etadi. Bugun energiya tejamkor texnologiyalardan foydalanish davr talabi. Texnopark hududida faoliyat ko'rsatayotgan korxonalarning aksariyati ana shu formatda ish olib boradi. Bugun zamonaviy qurilish sanoatida bazal qoplamali mahsulotlarga bo'lgan talab yuqori. Ushbu texnologiya yozda salqin, qishda esa issiqlikni yaxshi saqlaydi. Mazkur mahsulotni ishlab chiqarishga mo'ljallangan korxonaning quvvati esa yiliga 30 ming tonnani tashkil etadi. Oxirgi yillarda O'zbekistonda yangi bino inshootlar qurilishi keskin ortib bormoqda. Bizani ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimiz nafaqat eksportga, balki o'zimizning ichki bozorimizda ham katta talabi bor. Muhimi raqobatbardosh mahsulotlarni ishlab chiqarmoq. Bironta ishlab chiqaruvchi davlat ko'magi bo'lmasa agar rivojlanmaydi. Oxirgi 3 yilda juda ham davlat tomonidan katta e'tibor berilyapti. Nafaqat qo'llab-quvvatlash, balki texnik reglamentlar ishlab chiqilmoqda. O'zbekistonda barcha ishlab chiqaruvchilarga bozorimiz ochiq. Bozor ochiq bo'lsa erkin raqobat bo'ladi import mahsulotlari bilan. Tayyor mahsulotlar uchun ham bir qator imtiyozlar berilgan. Eksport uchun transport xarajatlari davlat tomonidan qoplanmoqda. Joriy yilning yanvar-fevral holatiga qaraydigan bo'lsak, 32 ta loyihalar doirasida qiymati 15,8 million dollarlik, shundan to'g'ri 7 million dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar o'zlashtirilib, jami rejaga nisbatan 18.9% ga o'zlashtirildi. Investitsiya dasturi doirasida 2023 yil yakuni bilan qiymati 116,5 million dollarlik 28 ta loyihalarni ishga tushirish reja qilib olganmiz. Shu 28 ta loyihani ishga tushirish hisobiga 1416 ish o'rinlari yaratilishi belgilangan. Shuningdek, hududda sanoat suv isitish qozonlari ishlab chiqaradigan loyiha ham yo'lga qo'yilgan bo'lib, yiliga 3000 dan ortiq sanoat suv isitish qozonlarini yetkazib beradi. Yana bir yangilik, yaqinda texnoparkda yana bir katta loyiha ishga tushish arafasida. Joriy yilning may oyida faoliyat boshlashi kutilayotgan ushbu yangi loyiha mamlakatimiz qurilish sanoatida muhim qadam bo'ladi. Oxirgi loyihamiz may oylarida ishga tushadi. Yuqori bosimda laminat va kompakt panellarni ishlab chiqarishimiz. Bu umuman olganda O'rta Osiyoda yagona zavod hisoblanadi. HPO panelda ko'pincha Yevropa, Turkiya va Xitoy kabi davlatlarda ishlatiladi. Bu ya'ni bu HPO panellar uchun yangi bozor, yangi mahsulot hisoblanadi. Sifat jihatdan, yonuvchanligi jihatdan ancha ustun turadi. Oddiy biz hammamiz o'rgangan qurilish mahsulotlaridan. Toshkent shahrida asosan oziq-ovqat, qurilish materiallari, elektrotexnika, tekstil va to'qimachilik sanoati bu poytaxt sanoatining asosiy ulushini tashkil etadi. Bugungi kunda ushbu loyihalarni ishga tushirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar natijasida qiymati 44 million dollardan ortiq bo'lgan 30 dan ortiq loyihalar ishga tushirildi va ularning hisobiga 1000 dan ortiq ish o'rinlari yaratildi. Ta'kidlash lozim, investitsiya dasturi doirasida amalga oshirilgan loyihalarni ishga tushirishdan asosiy ko'zlangan maqsad bu poytaxt sanoatining hajmini oshirish, eksport ko'lamini kengaytirish, asosiysi ishsiz fuqarolarimizni doimiy va ularga mos bo'lgan, maqbul bo'lgan ish o'rinlari bilan ta'minlash hisoblanadi. Shu maqsadda mazkur dasturlar doirasida 24 mingdan ortiq ish o'rinlarini yaratishni o'z oldimizga asosiy vazifalardan biri qilib
belgilab olganmiz. Albatta, mamlakatning investitsiyaviy muhitining barqarorligi uning ham ichki ham tashqi bozordagi imkoniyatlarini mustahkamlaydi. Asosiysi, yangi ish o'rinlari yaratilishiga samarali xizmat qiladi.